Adabiyot Gulşanı. Assalomu alaykum muhtaram tinglovchilar. Adabiyot gulshani eshittirishi yana havo mavjlarida. Dastur taqdimoti bilan studiyada Ma'murjon Abdiyev. Bundan bir asr muqaddam o'zbek shoiri Abdulhamid Sulaymon o'g'li Cho'lpon adabiyot yashasa millat yashar degan otashin da'vat bilan maydonga chiqardi. Bu so'zlar hayot va tarix sinovlaridan o'tib hamon o'z ahamiyati va qimmatini yo'qotgan emas. Dar haqiqat, adabiyot, san'at va madaniyat yashasa, millat va xalq, butun insoniyat bezavol yashaydi. Ma'lumki, san'atga, adabiyotga muhabbat ham bolalikdan boshlanadi. Shu bois adabiyot va san'atni targ'ib etishdek oliy vazifa bolalar ijodkorlari zimmasidadir. O'zbekiston xalq yozuvchisi, O'zbekiston Respublikasi san'at arbobi Polat Mo'min ham ana shu oliy vazifani zimmasiga olgan va hayotining har lahzasida qalbini qalamiga jo'r etib, mahorat bilan ijod qilganlardan edi. Ha, u o'zbek bolalar adabiyoti xazinasini o'zining durdona asarlari bilan boyitdi. Shuningdek, mumtoz adabiyotimiz an'analarini davom ettirib, g'azal, fard, tuyuq janrlarda ham qalam tebratdi. Xullas, kichik yoshdagi bola uchun ham katta yoshdagi yetuk insonlar uchun ham u o'z aytar gaplarni turli janrlardagi asarlar orqali aytdi va xalqqa manzur qila oldi. Uning ijod namunalari nafaqat o'zbek, balki chet tillarga tarjima qilinib, dunyo bolalarining, jahon adabiyoti muxlislarining sevimli hamrohiga aylandi. Shu kunlarda serqirra adibning 100 yillik to'yi respublikamiz bo'ylab keng nishonlanmoqda. Shoirning shogirdlari, izdoshlari, adabiyotimiz vakillari bu tadbirlarda ishtirok etib, o'zbek adabiyotining chinoriga aylangan Po'lat Mo'minning ijodi, insoniy fazilatlari haqida yosh avlodga ma'lumot bermoqdalar. Muhtaram tinglovchilar, biz ham bugungi eshittirishimiz orqali Po'lat Mo'minni yodga olamiz. Shu bois, adibning shogirdlaridan biri, O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi Nuriddin Aminjonovni taklif etganmiz. Hozir so'zni u kishidan eshitamiz. Bolalar adabiyotini Quddus Muhammadiydan keyin, Zafar Diyordan keyin davom ettirganlardan men faqat shu Po'lat ekanini bilaman. Po'lat Mo'min. Undan keyin 60-chi yillarda o'zbek qo'shiqchilik san'atiga bir qo'shiq kirib keldi. Bu faqat O'zbekiston emas, menimcha O'rta Osiyoni egalladi. Bu Indamadi degan qo'shiq bo'ldi. Hammaning tilida indamadi bo'lib qoldi. Mana shu qo'shiqdan keyin Po'lat akani men qo'shiqchi shoir sifatida o'zimga kashf qildimda. Keyin o'zim ham she'riyatga qiziqqanim uchun keyin Toshkentga o'qishga kelib, ustoz Mamadaz Niyozov, Gavharxonim Rahimovalarga shogird bo'lganimdan keyin Po'lat akani qo'shiqlari bilan yaqinroq tanishdim va ana shu shogirdlik jarayonimda o'sha hunar texnika ta'limi Respublika madaniyat saroyi rahbariyati meni o'zimga Po'lat Mo'minga buyurtma qilib qo'shiq yozdirtirishgan, musiqasini Faxriddin Sodiq qilib yozganlar. Shundan keyin Po'lat akaga yaqinroq bo'ldim va O'zbekiston radiosiga ishga kelganimdan keyin badiiy havaskorlar bo'limini tashkil qilib berishdi. Hamma o'sha badiiy kengashlarda qatnashish baxtiga muyassar bo'ldim. Ana o'sha badiiy kengashlarda ko'p hollarda Po'lat Mo'min kelardilar, Turab To'la kelardilar, Zohidjon Obidov kelishardi. Mana shu badiiy kengashlar orqali Po'lat Mo'min bilan tanishdim, ustoz shogird bo'ldik. Ana shu badiiy kengashlarda ustoz to'g'ri meni xonamga kelardilar, vaqtli kelardilar, yozgan narsalarini o'qib berardilar va keyin ana endi siz o'qing derdilar. Endi o'sha yozgan narsalarda baribir odamni o'ziga bilmaydi, bitta yarimta so'zi sal menga mundaroq eshitilgan bo'lsa, ustoz mana shu so'zlar desam, ha deb tagiga chizib qo'yardilar, yaxshi aytdingiz derdilar. Keyin men o'qirdim, o'qigandan keyin, ha bu g'azalmi, shermi derdilar. Ha endi bu Muhammad ustoz desam, birinchi
Küplesi cevap verme yaptı. Hakikaten şimdi muhammaslarda A, B, A. Bu iş gereği de şimdi şiir teknikası, gazel teknikası da. Ben onun hamasını A, B koyarken ben de. Çünkü iyi ustaz, rahmet, yaşayacağız. Şu bir keşfette kip koyduğunda yazılıp kaldılar deyip. Keyin to'g'rilanardim. Ustoz kamtarliklarga juda hayron qolamanki, O'zbekiston adabiyoti va san'ati gazetasida ikkita shukrona she'rim chiqdi. Shukrona she'rim chiqdi-da, 2 kundan keyin keldilarda she'ringizni o'qib juda ham ta'sirlandim. Agar xafa bo'lmasangiz, nega Nuriddin yozganda men yoza olmayman deb tasadduq yo Rasululloh degan g'azal yozib ketdilar. Meni oldimdan o'tib kechirim so'rayaptilar. Bo'lmasa ayi mayli Nuriddin yozganda yozolmadim deb yozibsiz. Lekin ne kechirasiz deyish kerak. Mana unaqa odamlar, mana unaqa ustozlar bor ekan dunyoda. Mana shunaqa buyuk insonlar juda ham ko'p hazillari esimda. Ba'zi kengashdan chiqqandan keyin ham xonaga kelardik. Bir pila choy ichib boshqa qilib keyin ketayotganda endi menga ruxsat. Ha ustozim, eski shaharga tushaman. Ustoz, shu yoshingizda sizga bozordan nima bor? Eski juvada desam narsa olmayman. O'zlaridan olib o'zlariga beraman. Bu bozorda aylanib yurib odamlarning gaplarini eshitar ekanlarda qiziq-qiziq gaplar chiqib qolsa, shunday yonlarda qog'ozga yozib qo'yib, kechqurun o'sha qo'shiq aylanar ekan. Xudoga shukr, shunday ustozlarni ko'rdik. Bir menga esdalik qoldirganlar, bir varaq qog'ozga radio juda ham buyuk joy. U yerda juda buyuk-buyuk insonlar ishlagan. Bugungi kunda ham ana shunday insonlardan biri shogirdim Nuriddin deb meni gapirganlarda keyin yozganlarki radioga kelsam agar Nuriddinni ko'rmasam bo'lmas, agar ko'rmay ketar bo'lsam mazam bo'lmas deb yozganlarda tagida izoh deb bo'lganim uchun Po'lat Mo'min o'qiy olmadim asarlarim biror to'min degan armon yozganlar. Men xonamdan endi menga javob dedilar. Ha ustoz desam ketaman dedilar. Aytdim men ham ketaman desam, siz ketmasdingiz dedilar. Men aytdim onam kasal yotibdilar. Ukalarim, singillarim boshlarida o'tiribdi, shu yoqqa boraman desam, necha kirdilar? 80 desam, ha salkam teng ekanmiz dedilar. O'shanda Po'lat aka 82 yoshda edilar. Bir haftadan keyin 2 mart kuni Po'lat Mo'min o'tdilar. 4 mart kuni onam o'tdilar. Shu esimda 82 yoshda edilar Po'lat Mo'min o'shanda. Janozalari masjidda o'qildi-da, shunda Abdulla Oripov gapirdilar. Bugungi kunda 60 oshgan yozuvchi shoirlar borki, hammamiz Po'lat Mo'minni o'qib adabiyotga kirganmiz. Abdulla Oripov mana shu gap bilan Po'lat Mo'minga eng kerakli bahoni berib qo'ydilar. Muhtaram tinglovchilar, eslatib o'tamiz, siz O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi Nuriddin Aminjonov so'zlarini tingladingiz. Shukrki, Po'lat Mo'min ijodi haqida zavq-u shavq bilan so'zlashni istaydigan zamondoshlarimiz, shogirdlari va muxlislari juda ko'p. Lekin biz bugun radiomiz xazinasida saqlanayotgan 1972-yilda yirik adabiyotshunos olim Ozod Sharofiddinovning Po'lat Mo'min ijodiga bergan bahosini qo'yib eshittirish istagidamiz. Marhamat, tinglang. Po'lat Mo'min o'zida go'zal insoniy qalb bilan yorqin iste'dodni birlashtirgan odam. Shuning uchun ham u Zafar Diyor va Shukur Sa'dullah, Quddus Muhammadiy va Hakim Nazirlar kabi o'zbek bolalar adabiyotining atoqli namoyandalaridan biriga aylandi. Shoirning 30 ortiq kitobi e'lon qilindi. Bular orasida Oftob chiqdi olamga, Hunardan unar, Rahmatga rahmat, Eson va omon kabi o'zbek tilidagi, Drujna shagayim, Rejim najima, Ah kak fukusna kabi rus tilidagi kitoblarni alohida ko'rsatish lozim. Shoirning Odob va Oftob degan tanlangan asarlari bilan tanishgan odam esa Po'lat Mo'minning o'zbek bolalar she'riyatiga ancha salmoqli hissa qo'shganiga amin bo'ladi. Bolaligimiz olamini nur bo'lib yorita olgan Po'lat Mo'min she'riyatining sarhatlari juda keng edi. Shoir she'riyatining diapazoni g'oyat keng. Yosh kitobxonga bugungi hayotning salmog'ini, tarixiy mohiyatini konkret voqealar va hodisalar misolida ochib berishga intiladi. Po'lat Mo'min poeziyasining maroqli tomonlaridan yana biri shundaki, unda bolalar dunyosi o'zining g'oyat rang-barang qirralari bilan badiiy gavdalantirilgan. Shoir ko'pgina she'rlarida bolalarning o'qishi, mehnati, do'stligi, dam olishi haqida hikoya qiladi. Po'lat Mo'min poeziya vositalari bilan bolalar dunyosining xilma-xil manzaralarini chizar ekan, bu she'rlari orqali ham yosh kitobxonga ta'sir ko'rsatish, uning qalbida yaxshilik, halollik, vijdoniylik tuyg'ularini o'stirish vazifasini nazardan soqit qilmaydi. Shoir bu maqsadini ikki xil yo'l bilan ro'yobga chiqaradi. Bu yo'llardan biri shundaki, Po'lat Mo'min ko'p she'r
kirdorlarga ijobiy sifatlarga ega bo'lgan bolalarni qahramon qilib oladi. Ularning fazilatlarini hayotiy epizodlarda jonli vaziyatlarda tasvirlab, kitobxonga o'rnak qilib ko'rsatadi. Bu jihatdan ota-ona qalbi, kimda ko'p barakalla, usta Usmon, ikki naqqosh, yaxshilikni oshirar, bilganni barcha bilar kabi she'rlari xarakterlidir. Bu she'rlarda Po'lat Mo'min bolalarni qunt bilan o'qishga, bilim asoslarini puxta egallashga, maktabni sevishga, odobli axloqli bo'lishga, yalqovlikdan nafratlanishga, mehnatsevar bo'lib o'sishga chorlaydi. She'rlarda bu g'oyalar nasihat qilish yo'li bilan emas, jonli obrazlarda ifodalanadi. Masalan, Usta Usmon she'rida duradgorlik kasbini egallagan mohir Usta Usmon obrazi yaratilgan. Usmon yoshligiga qaramay hamma ishni puxta qiladi. Uning qo'ldan chiqqan taxtalar oynadek yarqiraydi. Hamma uning ishidan minnatdor va uni qo'li gul deb ataydi. Shu tarzda Po'lat Mo'min ijobiy misollarni o'rnak qilish yo'li bilan yosh kitobxonlarning ajoyib fazilatlarini egallashiga, go'zal xulqli bo'lib o'sishiga ko'maklashadi. Po'lat Mo'min o'z g'oyaviy niyatlarini ro'yobga chiqarishda amal qilgan ikkinchi yo'l shundaki, u she'rlarda ijobiy sifatlarni o'rnak qilib ko'rsatish bilan cheklanmay, bolalar o'rtasida uchrab turadigan turli tuman nuqsonlarni ham tanqid ostiga oladi. Shoir ayniqsa dangasalik, urushqoqlik, darslarni vaqtida tayyorlamaslik kabi illatlar ustidan kuladi. Bu jihatdan uning bemaza orzu, qo'l ko'tarib, maqtovdan bo'shashdi, chalavoy, pisanchi bola kabi she'rlari diqqatga sazovor. Shoir bolalar xarakteridagi ayrim kamchiliklarni tanqid qilishda quvnoq yumordan, yengil hazil mutoyibadan keng foydalanadi. Shoirning tanqidi darg'azab ohangda zarda bilan qilingan achchiq tanalar emas, balki farzandining sho'xligidan biroz ranjigan, uni har jihatdan mukammal ko'rishni istagan mehribon otaning koyishiga o'xshaydi. Har holda Po'lat Mo'min she'rlaridagi salbiy qahramonlar bilan tanishar ekanmiz, shoirning ularga nisbatan iliq va samimiy munosabatini, ularning aslida yaxshi bolalar ekaniga ishonganini, kamchilik va nuqsonlardan albatta qutulib ketishiga umid bog'laganini yaqqol his qilamiz. Ana shu ishonch, samimiyat va yumor tufayli Po'lat Mo'min takrorlanmas xarakterga ega bo'lgan, esda qoladigan ko'pgina qahramonlar obrazini yaratdi. Shulardan biri G'aniqulning Kanikuli she'rining qahramoni G'aniqul. U yoz bo'yi maktabdan qutilganiga xursand bo'lib, bekorchilik bilan kun o'tkazadi. Na kitob o'qiydi, na o'zini chiniqtiradi. U alanglab quruq xayol suradi. Bora-bora yalqovlikda shu darajaga yetadiki, yurganida mudray boshlaydi. G'aniqulning bu ahvoliga achingan shoir shunday xulosa chiqaradi: "Har bir kuni hayotda iz qoldirsin u yodda." Chalavoy she'rining qahramoni yanada maroqli. U o'ta dangasa, biror ishni oxiriga yetkazmaydi. Hatto shoch oldirsa ham yarmiga yetmay turib ketadi. Bir betini yuvish bilan kifoyalanadi. Gapini ham chala gapirib, odamlarni noqulay ahvolga solib qo'yadi. Shuning uchun hamma uni Chalavoy deb chaqiradi. Uning ijobiy qahramonlari bilan bir qatorda Chalavoy, G'aniqul, Najm va Parflari ham yosh avlodni sog'lom ruhda tarbiyalash ishida ishtirok etmoqda. Shoirning boshqa she'rlarini jam qilib, ularning ta'sir kuchini tasavvur qilsak, Po'lat Mo'min yoshlarni tarbiyalash ishiga katta hissa qo'shayotganiga amin bo'lamiz. Bola qalbidagi ulkan dunyolarni soddagina satrlari bag'riga singdirgan shoirning she'rlari ohanglar og'ushiga jo bo'lib, kichkintoylarning mashhur qo'shiqlariga aylangan. Po'lat Mo'min she'riyati janr jihatdan juda boy va rang-barangdir. Shoir o'z zimmasidagi vazifani bajarish uchun she'riyatning ko'pgina shakllaridan foydalanishga intiladi. Biz uning asarlari ichida deklamatsiya va qo'shiqlarni ham, masal va ertaklarni ham, ballada va dostonlarni ham, fantastik drama va komediyalarni ham ko'ramiz. Aytish kerakki, shoir bu janrlarning hammasida ham tahsinga loyiq asarlar yaratdi. Masalan, shoirning deklamatsiya va qo'shiqlarini ko'raylik. Uning Baxtiyor do'stlik, Assalom maktabjon kabi deklamatsiyalari bor. Bular ichida ayniqsa Obod o'lkam deklamatsiyasi ajralib turadi. Shoir deklamatsiyaning ko'tarinki ruhiga mos ritmika topgan, ichki qofiyalardan muvaffaqiyatli foydalangan, jarangdor va esda qoladigan bandlar yaratgan. Po'lat Mo'min yaratgan qo'shiqlar ham bolalar o'rtasida ko'pdan beri muhabbat bilan kuylanadi. Shoirning qo'shiqlarida ham she'rlaridek bolalarning o'ziga xos hayoti, o'qishi va o'yinlari keng ochilgan. Qo'shiqlarning yumorga boyligi, hayotiy mazmunga egaligi ularga alohida ta'sir kuchini bag'ishlaydi. Bu o'rinda Po'lat Mo'minning Avlodlar qo'shig'i, Sayran qushlar, Rahmatga rahmat, Salimjon nimjon, ikki qo'ymang o'qituvchim kabi qo'shiqlarni alohida ko'rsatish mumkin. Masal va ertaklar. Bu janrdagi asarlarni ham shoir ijodidan topish mumkin. Po'lat Mo'min yaratgan masal va ertaklar ham ko'p jihatdan diqqatga sazovor. O'z masallarida ko'pgina hayotiy haqiqatlarni bolalarga tushunarli tarzda qiziqarli qilib ochib beradi. Masalan, to'g'ri o'sgan gul bo'lar masalida gulzorda o'sgan itburun haqida gapirib, kitobxonni yoshlikdan to'g'ri bo'lishga undaydi.
piyoda bilan farzin masalada esa farzin tang ahvolga tushib qolganda unga piyoda ko'mak berganini ko'rsatib, maqtanchoqlikni qoralaydi, kamtarlikni madh etadi. Eh, rosa shirin ekan. Shu nomli dostonni bolalik chog'larida o'qimagan bolalar kam bo'lsa kerak. Ha, Po'lat Mo'min o'z dostonlari bilan ham qalblarni rom etgan ijodkorlardan. Bu borada ham olimning fikrlari mana bunday bayon etilgan. Po'lat Mo'minning bolalar uchun yaratgan poeziyasida dostonlar ham katta o'rin tutadi. Shoir bolalar hayotini keng ko'lamda, har tomonlama aks ettirish uchun 50-chi yillarning boshidayoq doston janriga murojaat qilgan edi. Natijada o'rinbosarlar dostoni maydonga keldi. Shoir unda hunar maktab o'quvchilarining hayotini aks ettirgan, yoshlarning muhim kasblarini egallab, kattalarga munosib o'rinbosarlar bo'lib yetishayotganini hikoya qilgan edi. Shundan keyin Po'lat Mo'minning ko'ngil istar yaxshilik, eh, rosa shirin ekan, Qizilqum va odam kabi dostonlari e'lon qilindi. Po'lat Mo'minning dramatik forma sohasidagi izlanishlari ham diqqatga sazovordir. U 60-chi yillar davomida kichik va o'rta yoshdagi bolalar uchun ikkita dramatik asar yozdi. Bularning biri Qovoqvoy bilan Chanoqvoy deb atalgan ertak komediya. Ikkinchisi esa So'qatoy Konfetvoy deb atalgan fantastik ertak pyesadir. Birinchi pyesada Paxta bobo, Chanoqvoy, Chigitoy, Tarvuz, Qovunjon Oy sholg'om, lavlagijon, chigirtka, kapalak, qovoq xola kabi personajlar ishtirok etadi. Yozuvchi ularni jonlantirib, har biriga muayyan xarakter tusini bergan. Ular o'rtasidagi to'qnashuvlar orqali u kitobxonga yaxshilik va to'g'rilik, mehnatsevarlik va halollik haqidagi g'oyalarni yetkazadi. Pyesada quvnoq va yengil vaziyatlar, kulgili voqealarni ko'plab beradi. Sujet chizig'ining qiziqarli bo'lishiga erishadi. So'qatoy Konfetvoy pyesasi haqida ham ancha ijobiy fikr aytish mumkin. Bu pyesada ham bilim xola, aql jon, odob jon, Konfetvoy, chalavoy, napsvoy, yomon jon, oy popik, laqma ota, janjal xola, konfetxo'r qurt kabi personajlar asarning qiziqarli va kulgili chiqishiga yordam bergan. Po'lat Mo'minning bu asarlari bolalar dramaturgiyasida katta yangilik bo'ldi. Shu tarzda ko'ramizki, Po'lat Mo'min ijodiy faoliyati davomida bolalar adabiyotining deyarli hamma janrlarda qalam tebratdi va kenjatoylarning tarbiyalash ishiga munosib hissa qo'shdi. Uning salmoqdor asarlari o'zbek bolalar adabiyotining uzviy qismiga aylandi. Shuning uchun ham Po'lat Mo'minni bolalar adabiyotining yetuk namoyandalaridan biri deb ataymiz. Muhtaram tinglovchilar, eslatib o'tamiz, siz bundan 50 yil muqaddam yirik adabiyotshunos olim, O'zbekiston qahramoni Ozod Sharafuddinovning O'zbekiston xalq yozuvchisi, O'zbekiston Respublikasi san'at arbobi, el yurt hurmati ordeni sohibi Po'lat Mo'min ijodiga bergan bahosini tingladingiz. Bugun ham bu fikrlar o'z qimmatini yo'qotmagan, chunki Po'lat Mo'min ijodi o'z qimmatiga ega. Shu sabab ham uning asarlari qayta-qayta nashr etilmoqda. Tadqiqotchilar tomonidan ilmiy ishlar olib borilmoqda. Bastakorlar uning she'rlariga yangi kuylar yozmoqda. Demak, shoir yorug' yuz bilan o'zining ikkinchi umrini o'tashda bardavom. Aziz tinglovchilar, shuning bilan adabiyot gulshani eshittirishi o'z yakuniga yetdi. E'tiboringiz uchun tashakkur, salomat bo'ling. Adabiyot gulshani.